بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizler, Allah Subhanahu ve Teala barçamızga başımızda sayaban bolup durgan 12 ayının sultanı Ramazan ayını mübarek kılgan bolsun. Barçalarımızga bu ayının fazliden, hayriden, barakatıdan, savaplarıdan ilacı barıça toluqraq manfaat alışımızını nasip kılgan bolsun. İslam ümmetinin bu aydan aladigan manfaatlerden biri mana şu ay hürmeti bilen buladigan dini sohbetler, dini diyanetimizni organişimiz, özümüzni yaxşı sıfatlar bilen sıfatlanışımız için gerekli malumatlarını alışımız, bu dünyayı ahiretimiz için faydalı bulgan işlerini kılışımızdan ibarettir. O'tgan yilgi kabi bu yılda ham biz o'zimiz uchun g'oyatda kerakli bo'lgan axloqiy tarbiya, ruhiy tarbiya, ba'zi bir o'zimizda joylashib qolgan, qalbimizni mag'or qilib turgan axloqiy kasalliklardan xalos bo'lish, ulardan poklanish, o'zimizni ruhiy, ma'naviy olamimizni yaxshi bir go'zal holga keltirish, yomon sifatlardan qutulib, yaxshilari bilan sifatlanish niyatida turkum suhbatlarni o'tkazyapmiz. Kechagi suhbatimizda baxillik to'g'risida so'z yuritildi. Alloh taolo mol-u dunyo bersa-yu, uni baxillik bilan sarflamay o'tgan odamlarni holi nima bo'lishi to'g'risida keng bir ma'lumotlar berildi. Unday odamlar bu dunyoyu oxiratda katta bir badbaxtlik, juda ham og'ir bir oqibatlarga olib keladigan yo'lga kirib qolgan bo'lishlarini aytib o'tildi. Qiyomat kunida baxil kishilar, molni joyiga sarflamay yurganlarni oqibati og'ir bo'lishining bir namunasi sifatida xuddi o'sha birovga bermay yashirib yurgan mollari bir katta ilon bo'lib bo'ynilariga uralib, ularni ikki chakasidan chaqib, "Men u dunyodagi molingman" deb azob berishi to'g'risida gaplashdik. Xo'sh, mol shu darajada yomon narsa ekan. Ana shu ma'noda bu dunyoyu oxiratda bir qancha falokatlarga sabab bo'lar ekan. O'zi mu'min musulmon bandani mol-u dunyoga munosabati qanday bo'lish kerak? Mol-u dunyoga nisbatan o'zini qanday tutsa, haligi odam shariatga muvofiq ish yuritgan bo'ladi va bu dunyoyu oxiratning baxtiga, saodatiga sabab bo'ladi, erishadi. Qur'oni Karim oyatlariga, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlariga, sahobalar, buyuk allomalarimizning so'zlariga qarasak, ko'proq siz bilan biz musulmon ummati uchun mol-u dunyo qoralanganligini ko'ramiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va alamu annama amwalukum va auladukum fitna va annalloha 'indahu ajrun 'azim. Bilinglar, ey mu'minlar, bilinglar, albatta mol-u dunyolaringiz, bola-chaqalaringiz sizlar uchun fitnadir. Allohning huzurida bo'lsa ulug' ajr bordir. Ya'ni bolalar va mol-u dunyo ulug' ajrni muqobilisiga, qarama-qarshisiga qo'yilyapti va ularni fitna deb atalyapti. Sinov. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom aytadilarki, ikkita och bo'rini qo'ylar qorasiga qo'yib yuborishdan, ularni buzib fasodga uchrashishdan ko'ra mu'min bandani morga hirs qo'yishi, diniga hasad qilishi
yomonroqdir. Ikkita och ko'rganini yamlab yutaman degan bo'ri turibdi ekan, uni bir qo'raga qo'ylarni ichiga qo'yib yuborsa, ya'ni hayotni shu tarzda tasavvur qilinyapti. Shu zarari ko'p narsami yoki odamni moli dunyoga o'ch bo'lib dinga hasad qilishida zarari ko'pmi? Bunisi ko'proq ekan. Moli dunyoning muhabbati ana shundoq halokatlik narsalarga olib kelar ekan. Bir tarafdan qarasak, moli dunyo yashash uchun kerak. Mol bo'lmasa, pul bo'lmasa, mulk bo'lmasa, dunyoda qana qilib yashaladi? Xo'sh, endi nima qilish kerak? Mana buni boshqa oyatlardan, boshqa hadislardan ulamolarimiz hammalarini o'rganib, tahlil qilib, yaxshilab bizga tartibga solishib bergan. Yahya ibn Muaz degan ulug' hakim zotlardan biri aytadilarki, bilib qo'yinglar. Dirham chayondir. Dirham, ya'ni pul birligi. Chayondir. Damini bilmasang olmagin. Damini bilmay turib olib qo'ysang, chaqib qolsa o'lasan deydi. Qiziq gap. Dirham tanga chayon ekan. Uni dami bor ekan. Damini bilgan odam osin ekan. Shunda u chayon uni chaqmaydi, o'lib qolmaydi, bu dunyoda yuradi. Ammo damini bilmasdan olsa, u chaqsa o'lib hayrokatga uchraydi. Odamlar bu gapni eshitib hayron qolishdi. Ba'zilari so'radiki, uni dami nima o'zi? Dirhamni chaqmasligi uchun dami nima? Deganidilar, Yahya ibn Muaz aytdilarki, uning dami haloldan topib, haloliga sarflash dedilar. Ana dirhamni, ya'ni molu mulkni, molu dunyoni haloldan topsa va haloliga sarflasa, ana o'sha ishni qilgan odam halokatga uchramas ekan, uni haligi chayon chaqmas ekan, va bu dunyodan salomat o'tar ekan. Molu dunyo, u ho qog'oz pul bo'lsin, ho tilla kumush bo'lsin, yoki bank hisobida turgan mablag' bo'lsin, yoki ko'chmas mulk, misol uchun uy joylarida qoshqa boshqa binolar bo'lsin, yoki ko'char mulklar bo'lsin, mulkni turi ko'p. Hammasini o'zini yolg'iz hech narsasiz qo'yib qo'ysangiz, hech narsa emas, turibdi. Mana mana shu yerga bir to'p pulni tashlab qo'ydi. Qog'oz. Ma'lum bir shaklda yasalgan, surati bor, yozug'i bor, qimmatini belgilab turibdi. Turaveradi. Hech narsa emas. Ya'ni mol mulk o'zini zotida hech narsa emas. Demak, unga bo'ladigan munosabat o'sha mol mulkni topishda va sarflashda bo'ladi va uni hukmi shundan chiqadi. Qog'ozligidan, rangidan yoki tilloligidan emas. Uni topish uslubidan va sarflash uslubidan ana bunga keyin mol dunyoni hukmi beriladi, nima bo'lishi aytiladi. Islom dini Allohning oxirgi va mukammal dini o'laroq barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatish kafolatini olgan din o'laroq mol dunyoga bo'lgan munosabatda ham dunyodagi eng to'g'ri va mukammal yo'lni ko'rsatgan. Molni o'zi demak muboh narsa, ruxsat berilgan narsa. Alloh subhanahu va taoloning o'zi inson zotini yaratganda uni mana shunga o'xshagan narsalarga muhabbatli qilib yaratgan. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Hubbu lin-nasi zuyyina lin-nasi hubbu ash-shahawati minan-nisa wal-qanatir al-muqantarati minadh-dhahabi wal-fiddati wal-khayl al-musawwama." Odamlarga shahvatlarning muhabbati zinatlab qo'yildi dedi Alloh taolo. Ular to'p-to'p, qop-qop tilla kumushlar bo'lsin, chiroyli yasatilgan otlar bo'lsin, ayollar bo'lsin, hammasini Alloh o'zi zinatlab qo'ygan. Alloh zinatlab qo'ygan narsaga banda muhabbat qiladi. Dunyoning muhabbati bo'lmasa, dunyo obod bo'lmaydi.
Lekin o'sha muhabbat chegaralangan bo'lishi kerak. Allohning o'zi ko'rsatib bergan tarzda bo'lishi kerak. Mo'min musulmon odam mol va mulk topishi haloldan bo'lishi kerak. Shuning uchun bizi dinimizda haromdan mablag' pul, mol va dunyo topish man qilingan. Shuning uchun o'g'irlik harom qilingan. O'g'irlik degani birovni topib, pechana teri bilan topib qo'ygan pulini, molini o'ziga bildirmasdan olib ketib qolish. Harom. Birovni molini kuch bilan tortib olish harom. Birovni molini aldov bilan olib ketish harom. Birovni molini mansabidan foydalanib, pora shaklida olish harom. Riboxo'rlik yo'li bilan pul topish harom. Aldamchilik yo'li bilan mol topish harom. Demak, faqat halol peshona teri bilan, halol kasb bilan mol topsin. Mol topishni o'sha o'zi birovni urmay, so'kmay, aldamay, tortib olmay, poraga olmay, boshqa qilmay topganda ham topadigan narsasi halol bo'lsin. Haromni topmasin. Yoki o'sha topadigan narsasiga harom vositalarni ishlatmasin. Misol uchun Alloh harom qilgan cho'chqani go'shtini sotib pul topish harom musulmonga. Mumkin uni o'zi boqqandir, o'zi so'ygandir, o'zi sotyapti. Lekin harom narsa bu. Demak, halol topishda vosita halol bo'lishi kerak va o'sha vositaga ishlatilayotgan narsalar ham halol bo'lishi kerak. Birovni haqqini yemayapman u, birovnikini o'g'irlamayapman u, pora olmayapman u deb turib, harom narsani ishlab chiqib, uni musulmonlarga sotib kasb qilish ham mutlaqo to'g'ri emas. Ana halol bilan mol mulk topish har bir mo'min musulmonning burchidir, majburiyatidir, mas'uliyatidir. Haromga mutlaqo aralashmaslik, yaqin kelmaslik kerak. Ana shu halol bilan topilgan mol endi insonga berildi. Birovga ozroq, birovga ko'proq, birovga juda ham ko'p berildi. Mana bu narsalarni endi tasarrufi ham o'zini Allohni ko'rsatgan yo'li bilan bo'lishi kerak. Biz hali Qur'on oyatlarida, hadislarda mol tanqid qilingan, qoralangan dedik. Lekin oyatlarda, hadislarda mol maqtalgan holati ham bor. Alloh taolo innahu lihubbil khayri lashadid dedi. Albatta inson yaxshilikni ko'rishga juda ham shiddatli, muhabbat qilishga, yaxshilikka muhabbat qilishga juda ham shiddatlidir dedi. Shu yerdagi xayr, yaxshilikni tafsirchilarimiz mol va dunyo degan. Ya'ni Qur'onda mol va dunyoni Alloh yaxshilik, xayr deb atagan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Ni'ma al-mali solihi salihu fi yadi ar-rajul as-salihi." Solih bandani, kishining qo'lidagi solih mol qandoq ham yaxshi. Demak, bir solih odam bor, iymon e'tiqodli, halol pok odam bor. Uni haloldan pokdan topgan solih moli qo'lida bor. Ana shu mol qandoq ham yaxshi, deydilar Rasuli Akram alayhissalotu vasallam. Mo'min musulmon jamiyatdagi bor molni Alloh taolo boshqa oyatlarda hayotni turg'izib turuvchi omil hisoblagan. Bir oyatda Alloh taolo aytadiki, "Wala tu'tu as-sufaha'a amwalakum allati ja'alallohu lakum qiyaman." Alloh taolo sizning hayotingizni turg'izib turadigan qilib qo'ygan mollaringizni espaslarga bermang, deydi Alloh. Bu oyatning hukmi bo'yicha bir espas odam bor. Espas odam bor, uni moli dunyosi bor. Otasidan meros qoldi. Yana kimdandir oldi, o'zi ham bir ishlab topdi, boru
molni tasarrufini yaxshi qilmaydi, isrof qilib yuboradi, aldanib qolib bularga berib yuboradi. Xullas, buni moli o'zini joyiga ketmayapti. Buni o'zini esfasligi uchun har xil bepoyda ishlarga sarflanib ketyapti. O'zi buni tushunib yetmayapti. Shunda jamiyat mana uni molini isrof qilib yuboryapti deb qoziga aytsa, qozi chaqirib mahkamada hukm chiqaradi. Palonchi pistonchi esi past bo'lganligi uchun o'ziga tegishli molni behuda sarflayotganini ko'rgan guvohlarni guvohligiga binoan men uni mol sarflashdan man qilaman deydi. Endi haligi esi past odam o'zini molini sarflay olmay qoladi. Unga ikkita uchta vasiy tayinlanadi, ular kelib o'ziga kerakli, qorniga kerakli, turmushiga kerakligini ajratib berishib turadi. Palonchiga yarim molim berib yubor, pistonchini aytib ke palon qilsa men unga muncha beraman deyish behuda sarflar to'xtaydi. Ana shu oyatda aytyapti, bu o'zi esi past odamning molini bermanglar deyapti. Lekin Alloh mollaringizni deyapti. Uni molini degani yo'q. Demak, buni qo'lda tursa ham jamiyat haqqi bor. Eng muhimi haligi gap. Sizlar uchun qiyom, ya'ni hayotingizni turg'izadigan mol bo'lganligi uchun buni o'zi moli bo'lsa ham berib qo'ymanglar qo'liga. Chunki bitta odamni moli behuda ketsa, shu o'sha odam yashab turgan jamiyatga anchagina zarar yetadi. Shuni to'g'ri yo'lda sarflasa ko'pchilik foydalanar edi. Ana, demak, mol mulkni hayotni turg'izish uchun ketadigan omil deb atagan hadisi oyat karimalari ham bor. Hadislar ham bor. Xo'p, ulug' allomalarimizdan ham shu gapni aytganlar. Misol uchun Sa'id ibn Musayyab aytadilarki, halol yo'l bilan mol topishga qiziqmagan odamga men ajablanmayman. Axir bu o'zi uchun kerak-ku, ibodati uchun kerak-ku, Allohning yo'lida kerak-ku deydilar. Haqiqatda shu. Haqiqatda shu. Ana endi ulamolarimiz ularni hammasini to'plab o'rgangandan keyin tahlil qilib aytadilarki, boshqa ko'pgina dunyodagi narsalar qatorida mol mulk ham ikki tarafga ishlatilishi mumkin. Foydali bo'lishi mumkin, zararli bo'lishi mumkin. Shundan kelib chiqib, mol dunyoni bu dunyo va din uchun foydalari quyidagilardan iborat deb sanab ham chiqadilar. Mol mulkni dunyoviy foydasini hamma yaxshi biladi deydi ulamolar. Boy badavlat bo'lsa yaxshi yashaydi, yaxshi kiyinadi, yaxshi turadi, obro' topadi, dunyoni nimasini xohlasa qiladi, buni hamma biladi. Shuning uchun biz uni sanab o'tirmaymiz deydilar. Lekin moli dunyoni din uchun, diniy narsa uchun foydaligini sanab o'tishimiz kerak deydi. Birinchidan, moli dunyo o'sha mol mulkni o'z egasiga foyda beradi, ya'ni diniy foyda beradi. Qana qilib mol diniy foyda berishi mumkin desa, aytadiki, hajga, umraga borishga pul kerakmi? Pul kerak. Sarf xarajat kerak. Demak, mol dunyosi bo'lmasa bora olmaydi. Ana mol dunyosi bo'lsa, o'zini haji uchun, o'zini umrasi uchun sarflab, dinni amalini bajaradi, diniy foyda ko'radi. Shuningdek, bir odam namozini vaqtida o'qishi uchun, ro'zasini vaqtida tutishi uchun oziq-ovqat kerakmi unga? Kiyim kechak kerakmi? Joy namoz kerakmi? Boshqa narsalar kerakmi? Ha? Ular bo'lmasa shuni qila olmaydimi? Qila olmaydi. Demak, ibodat uchun ham moli dunyo kerak. Ibodat uchun kerak bo'ladigan narsani o'zi ham ibodat bo'ladi deydilar. Demak, inson halol pokdan pul topib, shuni namozni o'qishga kuchimga yetadigan bo'lsin, ha? Ibodatimni ado etishga men uchun satr avrat bo'lsin, ibodat qilishim uchun menga vosita bo'lsin degan niyatda ishlatsa, haligi topgan moli mulki din yo'lida ishlagan ibodat tarzida Allohga taqdim qilingan bo'ladi. Ana mol dunyoni diniy foydasi, uni egasiga, o'zini shaxsiga foydasi shu va shunga o'xshagan yana bir qancha ishlardan. Zakot berish ibodat. Zakot moliyaviy ibodat. Sadaqa-i fitr moliyaviy ibodat. Nafl sadaqalar moliyaviy ibodat. Ana bular ham din.
Bular ham manfaatni bir ko'rinishi. Ikkinchisi, mol-u dunyoning diniy foydasi boshqa shaxslarga sarflash bilan bo'ladi deydi ulamolarimiz. Ana boshqa kishiga sarflash bilan diniy foyda keltiradigan moldan bittasi sadaqa. Sadaqa qilish. Bizda sadaqa deganda bir muhtoj kishiga ozgina pul berishni tushunib qolamiz. Lekin o'zi aslida sadaqa katta ma'no. Sadaqa zakotni ham sadaqa deyiladi. Tasdiq so'zidan olingan. Bir odam molini sanab nisobga yetganini bilib, o'sha kerak miqdordagi zakotni chiqarib birovga bersa, iymoni but ekanligini tasdiqi bo'ladi. Agar iymoni but bo'lmasa, hech kim o'zi to'plab qo'ygan molni sanab-sanab, bunchasi kambag'alning haqqi ekan deb oborib yalinib bermaydi. Shuning uchun zakotni sadaqa deyiladi. Ya'niki insonni mo'min musulmon bandani iymoni but ekanligini tasdiqlovchi amal bo'lganligidan. Shuningdek, haligi aytganimizdek bir beva bechora muhtoj kishilarga bergan narsani ham sadaqa deydi. Bu ham o'shunga o'xshagan narsa. Va ko'pgina mana shunaqa muhtoj o'zi berishi lozim bo'lgan ahli ayolining nafaqasini ham sadaqa desa bo'ladi, aytilgan. Ana shularni, demak, qilish ahli ayolini, oilasini boqish vojib edi bunga. Nafaqayi ahli ayol vojib edi. Demak, shuni halol pokdan boqsa vojib ibodatni ado etgan bo'ladi. Ana mol-u dunyoning diniy foydasi. Undan keyin sadaqadan keyin boshqalarga mol-u dunyo berib diniy foyda topishini bir yo'lini ulamolarimiz muruvvat deydi. Muruvvat deganda muhtoj emas odamlarga pul berish, mol berish, hadiya berish, sovg'a tutish. Olayotgan odam muhtoj emas, o'zi boy va davlat, to'q bo'lishi mumkin. Lekin moli bor odam payg'ambarimiz hadiya berishinglar muhabbatinglar ziyoda bo'ladi deganidilar. Shu odam o'zi bir narsaga hojat emas, lekin muhabbatini qozonish uchun men bir unga hadiya tutay, hadisga amal qilay deb bersa, demak, diniy foyda olgan bo'ladi. Shu bilan haqiqatan mo'min musulmonlarning o'rtasidagi do'stlik aloqalari rivojlanadi. Ba'zi bir odamlarni duosidan ahli solih bir ibodatli kishilar bo'lsa, duosidan umidvor bo'lib, o'zi u odam muhtoj emas. Lekin ahli solih odam ekan, bir duolarini olay, meni haqimga duo qilsinlar, keyin ham aloqamiz yaxshi bo'lib, bu kishidan bir manfaatlanib yuray degan ma'noda bersa, bu muruvvat hisoblanadi. O'zini tengdoshlariga bir sovg'a beradimi, hadya qiladimi, ziyorat qilib beradimi, bu narsalar muruvvat bo'ladi va niyyati Allohning diniga amal qilish bo'lganligi uchun diniy savob oladi. Xo'p, yana shunga o'xshab birovlarga beradigan narsalardan ulamolarimiz aytadiki, ba'zi bir odamlarni yomonligidan qo'rqib beriladi. Ya'ni yomonligini rad qilish uchun. Bir g'ivatchi bor. Shu umrini g'ivat bilan o'tkazadi. Shu jumladan balonchi ham boy bo'lib ketdi, o'g'irlamasa shuncha boy bo'larmidi, u bu deb shu choyxonada o'tirib gapiryapti. Ali boy odam uni eshitdi-da, chaqirib og'ayni mana uni olib menga duo qilib qo'yindi, ozgina pul berdi. O'sha bir kun, ikki kun g'ibat qilmay tursa, shu ham foyda, chunki haligi gunohdan saqlandi uni o'zi ham, g'ibatchini o'zi ham. Ana shunaqa yomonlarni sharidan musulmonlarni qaytarish uchun, g'ibatchilarni g'ibatdan, yolg'onchilarni yolg'ondan qaytarishga imkoni bo'ladigan bo'lsa, shunaqa narsalarni bersa ham bo'ladi, deyiladi. Xo'p, endi o'zidan, o'zgaga sarflashdan keyin uchinchisi jamoatchilikni manfaati uchun pul mol sarf qilib savob olish, diniy foyda olish imkoni borligi aytiladi. Bunda mana shu hozirgi o'zimiz to'planib o'tirgan kabi masjid qurish, madrasa qurish. Mana shu masjidni shu yerning aholisi qurgan. Ko'platib hashar qilgan, kimdir pul bergan, kimdir hujjatiga yugurgan, kimdir quruvchilik ustaligi bilan yordam bergan. Ayollarimiz, opa-singillarimiz ovqat pishirib olib kelib bergan, hamma qo'lidan kelgan yordamini bergan. Ana mana shunga o'xshagan ishlarni qilganlarga mol-u mulkni sarflagan bo'lsa, demak, moli orqali bir diniy foyda keltirib, diniy savob olishi mumkin. Xuddi shuningdek, ko'pchilik uchun foyda bo'ladigan bir ko'prik qursa deydi eski kitoblarimizda. Suv chiqarib olib kelsa, ko'pchilikka manfaat beradigan yoki beva bechoralarga bir takya qurib, boshqa qurib, uyi yo'qlar yotib yursin shu yerda desa,
yoki mehmon kelib bir yotadigan joy topmasa shu yerda bepul yotqizaylik degan bo'lsa, xullas jamoatchilikni, ko'pchilikni xayriga, barakasiga pul sarflab, o'shanaqa vaqt ishlarini qilgan bo'lsa, bu ham diniy foyda keltiradigan narsalar deyiladi. Endi mol-mulkni aksincha zararli bo'lish taraflarini ham ulamolarimiz sanab o'tgan. Shulardan bittasi mol-mulk o'z egasini ma'siyatga boshlaydi. Bu degani nima degani? Moli bor, puli bor, imkoni bor, hamma yo'q, qo'li uzasi yetadigan bo'lib turibdi. Ko'pchilik shu diniy tarbiya ko'rmasa, gunoh savobni ajratmaydigan bo'lsa, moli ko'payganda buzilishni boshlaydi. Kambag'alligida tuzuk qurug'i yurgan bo'ladi, lekin mol to'plagandan keyin urfvatchilikni boshlaydi, aroqxo'rlikni boshlaydi, zinokorlikni boshlaydi, va boshqa har xil narsalarga yurib ketadi, chunki mol quturtiradi. Tarbiya ko'rmaganda mol-mulkni topib oldi, nima qilaman desa imkoniyati tug'ilib turibdi. Ana Xudo ko'rsatmasin, ana shunaqa ma'siyatlarga o'tib ketishi bu molni katta zararlaridan hisoblanadi. Ba'zi bir vaqtida harom emas, o'zi halol, muboh narsalarni qilsa boy badavlat odam. Shunda hirs qo'yib, mana shu narsaga ruju qo'yib ketsa, bu ham yaxshilikka olib kelmaydi. O'zi qilayotgan ishi halol, lekin aysh ishratga berilib ketdi. Harom narsani qilmaydi, lekin har kuni ulfatchilik, osh bor, boshqa bor, hamma yoqni unutib qo'yib, shuning orqasidan yuribdi. Zarar. O'ziga kerakligini qilib, odob doirasida tursa yaxshi edi, lekin bu haddan oshiryapti. Undoq bo'ldi, bundoq bo'ldi, har xil holatlarga yurib ketdi. Mol-u dunyoni eng yomon narsalaridan biri Allohni zikrini unuttirishi. Moli mulki ko'p odam mol mulkni endi to'plab qo'ygandan keyin uni saqlab turish ham kerakda. To'plashni o'zi ham bir og'ir dard. Shu urinishlarning ko'pi Allohni zikrini unuttirib qo'yadi egasiga. Misol uchun deydi ulamolarimiz, boy ziroatchi boy ekan. Dehqon boy. Uni eng boshini mashhur qiladigan bir narsasi dehqonlarni qanaqa qilib ishlataman. Qana qilsam mani aldamasdan tuzukroq ishlashadi. Qana qilsam bulardan to'liq foyda olib, haqqimni yig'izmasdan bularni ishini oxirigacha yetkazishim mumkin. Hosilni qana qilib to'plasam ekan? Soliqchi kelib qolsa uni qana qilib aldasam ekan? Yig'ilgan hosilni qana qilib to'plasam ekan? Uni qana qilib oborib sotsam ekan? Hozir sotsammikin, qishroqda sotsammikin? Bu hammasi tashvish. Agar boy tijoratchi bo'lsa, u ham shu. Xo'p, hozir bozorda qaysi narsaning narxi yaxshi o'syapti? Buni qayerdan olib kelsa bo'ladi? Bojxonaning oldashni uslubi qayerda bor? Kim bilan gaplashsammikin? Qancha beraman ekan unga? Soliqchi ham ertaga kelib qoladi, uni ham aldash kerak. Va hokazo. Ya'niki gap ko'p. Molni topib olib, uni demak odamlarga ko'rsatmay bekitish ham kerak. Mana shunga o'xshagan narsalar haligi ta'lim ko'rmasa, tarbiya ko'rmasa, mol egasini Allohning zikridan uzoqlashtirib qo'yadi. Mana shu ham katta xavf, xatar hisoblanadi. Agar shu narsalardan chetlansa, ya'niki molni haromdan va harom narsani ishlatib topmasa, topgandan keyin halol, pok shariatda ko'rsatilgan yerga saxiylik bilan o'ziga, oilasiga, qavmi qarindoshiga, mahalla ko'yi, vatani, eli yurtiga yaxshilik uchun, ravnaq uchun, taraqqiyot uchun sarflasa, bu juda yaxshi narsa. Ulkan savob, buyuk bir narsa hisoblanadi. Lekin haligindek haromdan topsa, birovni haqqini yesa, tortib olsa, zulm qilsa va topganidan keyin na o'ziga, na yurtiga, na oilasiga, na xalqiga foyda bermaydigan gunoh ishlarga sarflaydigan bo'lsa, albatta bu narsa shariatda mutlaqo joiz emas narsa hisoblanadi. Ana shu ma'noda biz hammamiz mol-mulkni, islom dini orqali munosabatimiz qandoq bo'lishi to'g'risini yaxshi tushunib olishimiz kerak. Alhamdulillah hozir ko'pchilik mana shuni o'rganish paytida. Shuni harakatida. Chunki mol-mulkni o'zi katta bir sinov. Yo'q bo'lsa chidab yuraveradi. Yo'q, birovning hech narsasi yo'q. Puli yo'q, bir yerga borib o'yin kulgi qilay desa.
aysiz ishlatgan hech narsa yo'q. Yoki birovlar bilan boshqa bir munosabatlarga ham yo'q. Indamasdan kelib namozini o'qib uyiga borib, qorinni qanday to'yg'isa ekan, ertaga bolalarimni maktabga boradigan narsasini qanaqa topib beraman ekan deb o'tiradi. Boshqa narsaga ko'ngliga ham sig'maydi, imkoni ham yo'q. Lekin ma'lum mulki bo'lib turib. Bu ma'lum mulkni Xudo menga omonat berdi. Buni to'g'ri yo'lga soplay, ana shu qo'shnimning bolalarini maktabga boradigan narsasi yo'q ekan, shunga yordam beray. O'zim hovli qilib ketmay, shukr qilay deb tursa juda go'zal narsa. Nihoyatda yaxshi. Lekin kecha molimiz yo'qda yurganmiz ham biz ham o'ralashib, sudralib. Endi mana mol bo'lib qopti, bir aysh qiraylik, ishrat qiraylik. Araxo'rlik qilaylik, maysat qiraylik deb bu yoqqa urib ketsa, bu juda ham og'ir musibat bo'ladi. Shuning uchun ulamolar aytadiki, kambag'allikni sinovidan ko'ra boylikni sinovi kuchlidir. Ulamolarimiz farazan bir masalani o'rtaga qo'yishgan. Sabr qilgan kambag'al afzalmi, shukr qilgan boy afzalmi? Bir kambag'al bor, hech narsasi yo'q, sabr qilib turibdi. Bir boy bor, boyligi bo'lishi bilan birga ilmli, ma'rifatli odam ekan, shukr ham qilyapti, to'g'ri yo'lda yuribdi. Ikkovidan qaysi biri afzal desa, ulamolar boy shokir bo'lsa, shukr qilsa shu afzal. Nima uchun? Kambag'al boshqa iloji yo'q, u sabrdan boshqaga iloji yo'q. Lekin boy imkoni bo'lib turib, shu imkonini ishlatmay, Xudoning yo'lida turibdi, bu afzal odam deydi. Dinni o'lchovida bu afzal odam jannatga ham avval shukradi. Imomi Muhammad ibn Hasan Shaybani rahmatullohi alayh hazrati Imomi Azamni ikkinchi shogirdlari hisoblanadilar. Imom Azam vafot etganlarida u kishi 17 yoshli yigit bo'lganlar. Ya'ni yigitlik chog'ida buyuk imomning shogirdlari bo'lganlar. Shunchalik qobiliyatli, ajoyib bir zot ekanlarki, Hazrati imomni aytgan darslarini hammasini yodlab qolgan ekanlar. Keyin u kishi o'tganlaridan keyin shu o'tganlarini hammasini yozib kitob qilganlar. Kitob qilib bir-bir Hazrati imomi Abu Yusufga olib borib ko'rsatganlar. Men imomning gaplarini yodimda qolganini yozdim, siz bir ko'rib bering deb. Imomi Abu Yusuf ko'rib, to'g'ri yozibsiz, buni kitob qilib tarqataylik deb. Mana hozir Abu Hanifa mazhabining asosiy zohiri rivoya degan 6 kitobi bor, hammasini shu kishi yozganlar. Undan keyin yana ziyodat, boshqa kitobul asor degan bir qancha kitoblarni yozganlar, hammasi Hanafi mazhabining asosi. Imomi Azamning gaplari-yu yozish imomi Muhammad ibn Hasan tarafidan bo'lgan. Shu kishining oldiga odamlar kelibdi. Muhtaram imom Muhammad ibn Hasan, siz juda ko'p kitoblarni yozib, ummatni ma'rifatiga katta xizmat qildingiz. Sizdan iltimos, bir zohidlik, taqvodorlik haqida ham bir kitob yozsangiz, ko'pchilik foydalansa, debdilar. Shunda imomi Muhammad ibn Hasan to'xtamasdan aytganlarga, "Men kitobi bayni yozib qo'ydim-u" degan ekanlar. Kitobi bay degani savdo kitobi. Men savdo kitobini yozib qo'ydim, yana zohidlik to'g'risida kitob yozib o'tiraman, men o'shini o'zi yetadi degan ekanlar. Nimaga desa, shu bayan savdo kitobi mol mulk topishni to'g'risidagi kitob. Savdo qanaqa bo'ladi, dehqonchilik qanaqa bo'ladi, hunarmandchilik qanaqa bo'ladi, mol mulk topishni hammasini aytilgan. O'sha mol mulkdorni halol topish yo'lini, halol sarflashini yo'lini ko'rsatilgan. Shuning uchun aytayaptilarki, mana shu savdo to'g'risidagi kitob taqvo kitobidir, zohidlik kitobidir. Haqiqatan pulida, qo'lida puli bo'lib turib, mulki bo'lib turib, aytgani degani bo'ladigan bo'lib turib, Allohga taqvo qilish albatta buyuk jasorat bu. Ana shuni zohid deyiladi. Yo'qligidan u yoqqa yugurib, bu yoqqa yugurib topolmasdan, endi sabr qilamiz desa, u noilojlikdan bo'lyapti. Bu iloji bo'lib turib, to'g'ri yo'lni ushayapti. Shuning uchun mana molu mulkdan egalari agar iymon e'tiqodlik, taqvo ibodatlik, halol pok bo'lsalar, buyuk martabali insonlar ekanlarini bilib qo'yishlari kerak. Xo'p, kecha ham bir nima qildik? Endi bu o'sha qalbga bog'liq, qalbni demak tozalash, poklash, ba'zi bir dardlari bo'lsa qana qilib tuzatishni ulamolarimiz bergan ma'lumotlarni eslatish. Shu bilan birga endi ichkari emas, tashqarida ham ba'zi bir odoblarimiz bor. Shulardan ba'zilarini men kecha aytdim.
Bugun ham shuni eslab yurgan ma'nosidan bittasini aytib o'tmoqchiman. U ham bo'lsa shu telefonlarga oid gaplar. Telefon degan narsa bandalar uchun Allohning bir ne'mati. Uzoqni yaqin, og'irni yengil qiladi. Qancha-qancha joylarga borib kelib bir ma'lumot agar telefon bo'lmasa olsa, odam juda qattiq avora bo'ladi. Hozir shu go'shakni ko'tarib tugmachalarni bosish bilan dunyoni bu burchim bilan gaplashib, qarindosh urug'dan xabar olinyapti, ishi bo'lsa ishi bitiyapti, hammasi bo'lyapti. Uning ustiga mana yaqin yillarda 10 yil, 12 yilning ichida qo'lda ko'tarib yuradigan telefonlar chiqdi, yana ham ishlar osonlashib, qayerda bo'lsa, nima bo'lsa, demak, amalga oshadigan bir holat bo'ldi. Bu juda yaxshi narsa. Lekin shu yaxshi narsadan foydalanish ham yaxshi bo'lyaptimi, yo'qmi? Afsuski, ba'zi vaqtlarda ana shu yerda odob darajasida turishimiz yo'q. Mana hozir hamma domlalar, mutavallilar, masjid ahlilari masjidni kiraverishiga o'sha qo'lida ko'tarilgan telefonni suratini olib, ustiga qizil-chizil tortishib qo'ygan. Katta-katta qilib. Nimaga? Telefon bilan kiradi, namoz o'qiyotganda uning qo'ng'irog'i chalinadi, hammani namoziga putur yetadi. Endi telefonchilar shuni o'chirib qo'yaylik demaydi, bizdan kelib so'raydi. Namoz o'qiyotganda telefoni jiringlab qolsa nima qiladi deydi. Men aytaman, namoz o'qiyotganda telefonni o'chirib qo'yiladi. Masjidga kirishdan, namozgohga borishdan oldin telefonni o'chirib qo'yiladi. Biz sizlarga u yoqda cho'ntakda nima qilishini ko'rsatib bersak, yana qilaverasizlar. Xo'p, mana shu holat. Mana shu holatni ko'rish kerak. Agar bir 10 ta, 15 ta odam ishlaydigan ishxonani rahbarini oldiga kiradigan bo'lsa, telefonni o'chirib qo'yib kiradi. Usti boshini to'g'rilaydi, o'zini gapini, chiroyli qilishga urinadiki, haligi 15 kishiga rahbar bo'lib turgan odamni nazaridan qolmaydi. Allohning huzuriga kirib, Xudo bilan murojaat etayotgan nimaga telefoni esidan chiqib qoladi? Robbul alaminning huzurida turgani kiryapti masjidga. Masjid Allohning uyi. Qibla Allohning uyi. Niyat qilib quloq qoqqan odam bu dunyodan chiqib Allohning huzuriga o'tadi. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, agar bir odam bu dunyoda turish menga harom bo'lsin deb qasam ichib qo'ysa, masjidga kirib tursa bo'laveradi deydi. Chunki bu dunyo emas masjid. Xo'p, shunchalik joyni nimaga biz e'tiborini qilmaymiz? Nima uchun telefonlarni o'chirib qo'ymasdan kirib jiringlaydi, boshqa bo'ladi, har xil holatlar bo'ladi. Masjiddan tashqarida ham shu. Masjiddan tashqarida ham shu. Kechasi yarim kechada telefon tinmay jiringlaydi. Noilojlikdan turib olmasang umuman bo'lmayapti. Turib olsang, assalomu alaykum, alaykum assalom. Bezovta qilmadimmi? O'zi bezovta qilib turibdi, yana bezovta qilmadimmi deydi. O'ylamaydimi, o yarim kechada qanaqa odam birovni uyiga telefon qilib, 1-2 da olmasa yana davom ettirib uni qo'ng'irog'ini chalib turadi. Yarim kechada bolalar, qariyalar, charchaganlar, ishlaganlar uxlab yotishini bilmaydimi shuni? Yana haligi bezovta qilding desangiz, sizdan xafa bo'ladi. Yolg'on gapirib, yo'q, bezovta qilmadingiz desangiz, xursand bo'ladi. Yolg'on gapirsang, xursand bo'ladi, rostini aytsang, xafa bo'ladi. O'tiribsiz gaplashib, o'tiribsiz. Telefoni jiringlab qoldi. Siz bilan gaplashib yuzma-yuz o'tiribdi, telefon jiringlab qaraydi-da, telefonni bosib chiqib ketadi. Bu mana odam men bilan gaplashyapti. Yuziga oyoq qo'ymadim men buni, degan xayol yo'q. Halbuki islom madaniyatida, mu'minchilik odobida eng qadrli odam inson uchun suhbatdoshi bo'ladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu, buyuk sahobiy, Islom ummatining ilm dengizi laqabini olgan zot aytadilarki, "Men uchun eng qadrli ulug' inson suhbatdoshimdir" deydi. Qana qilib o'zi yolg'iz gaplashib turgan odamni telefoni jiringlab qolsa, indamasdan telefonni olib ko'chaga chiqib ketadi. U qanaqa odob bu? U yoqdagi odam kimligi noma'lum, lekin o'zini tanishi, ishini bitirib turgan odam bilan gaplashib, uni oyog'iga, yuziga oyoq qo'yib ko'chaga chiqib ketadi. Mutlaqo to'g'ri emas. Bir yoshi bir o'tib 60lardan o'tib qolgan havaskor shoir bor ekanlar, bir qancha she'r yozib olib keldi. Bitta she'rini oti Sotkalar. Shu marosimdagi
domlalarni tanqid qilyapti. Domlalar kiradi, marosimning to'riga o'tiradi. Ozgina o'tirgandan keyin hammasining telefoni bir-bir jiringlashni boshlaydi. Hammasi telefoni bilan shivirlashib, bu yoqdagi jamoatni tashqariga qo'yib qo'yadi deb hajib qildi. Chiqaraman shuni kitob qilib deyapti. Mana odam. Ko'rish kerak, demak, jonli odam yoningizda o'tiribdi. Biroq marosim qildi, sizdan vaz kutyapti, nasihat kutyapti. Lekin siz telefon bilan avarasiz. Yoningizda bilan gaplashmaysiz, oldingizga qaramaysiz. Telefon, boshqa narsalar hammasini o'zini odobi bo'ladi. Kimdir telefon qiladi, tanimaysiz, umuman tanimaysiz. Siz kimsiz? Men tanimayman. Yo, meni tanimaysiz. Xo'p, tanimayapman, o'zingizni taniting. Yo, meni tanimay qo'yavering, telefoningizni falonchi berdi deydi. Xo'p, kim unga haq berdi birovning telefonini birovga berishga? Berganda ham ana unga o'xshagan beodob odamga berishga. Telefon jiringladi, ko'tarsangiz qo'yib qo'yadi. Yana jiringladi, yana ko'tarsangiz qo'yib qo'yadi. Nima bo'ldi bu deb ba'zi bir odamlar telefonning raqamini chiqaradigan apparat olib kelib qo'ysa, bolalar o'ynayapti ekan. Ota-onasi aytmadimi shu bolalarga, buni qilma, odamlarni ovora qilma. Bu telefon bu kerak narsa uchun ishlatiladi, seni o'yining emas, deyish kerak-ku. Agar shularni aytib, deb tushuntirib turmasak, beodoblik bo'lib ketaveradi. Aytish mana shu jamiyatdagi odob, axloq bilan shug'ullanayotgan xususan domlalarimizning ishlari. Domlalarimiz doim masjid odobini, muomala odobini, ovqat odobini hammasini 1, 2, 10, 100 marta aytsa ham yana aytaverishlari kerak. Ya'ni jamoatga yangi kishilar qo'shiladi, eshitganlarni esdan chiqib qoladi, boshqa bo'ladi. Buni gapirsa jamoat ham domladan xafa bo'lmasligi kerak. Domla vazifasini bajaryapti. Ahmadni, Toshmatni yoki Eshmatni yomon ko'rganligi uchun gapirmayapti. Butun jamoatni odobli bo'lishi uchun, axloqli bo'lishi uchun, go'zal madaniyat sohibi bo'lishi uchun kuyinyapti. Rahmat shu odamga deyish kerak. Domlalar ham albatta birovni qasd qilib gapirmasliklari kerak. Birovdan bir gap eshitsa yoki o'zini achig'ini chiqarib qo'ysa, o'shingni nuqtash uchun minbarni, masjidni, mehrobini demak, o'ziga foydalanadigan joyga aylantirmaslik kerak. Umumiy odob ma'nosida gapirilishi nihoyatda yaxshi bo'ladi. Mana shu holatlarni biz yo'lga qo'yib borishimiz kerak, aytishimiz kerak, deyishimiz kerak va eshitganlar unga amal qilib borishlari kerak. Ana shunda inshaalloh hamma narsalar yaxshi bo'ladi, asta-sekin o'zimizni o'zimiz tarbiyalab, go'zal bir islomiy madaniyat sohibi bo'lishimizga Alloh subhanahu va taolo sharoit yaratgan bo'ladi. Mo'min musulmon odam hech qachon mol-mulk dunyoga o'ch bo'lmaydi. Hirs qo'ymaydi, tamagirlik qilmaydi. Balki mol-u dunyoni o'zining bu dunyosi va oxirati uchun Alloh taolo unga xizmatchi qilib qo'ygan tarzda qaraydi.